Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Mana bugun 14 ramkali yashiklarimiz bitdi. 14 ramkali 100 ta yashik. Taxtalari uchlikdan bo'lgan. Taxtalari uchlik. Trosi, falgalari bor, hamma joyi joyida. Bular bizga 14 tadan ramka, bittadan karmoshka tushadi. Arqa oldidan teshilgan mana, arqa tarafi ham teshilgan. Qopqoqlari ham, qopqoqlari ikkilik taxtadan, tepasi qoqilishi patologi 1.6, 1.7 chiqadi taxtalar. Bemalol odamni ko'taradi. 2 kishini ko'taradi 100 kilogacha. Mana bu yerda yana davomi. Qopqoqlari mana 1.6lik taxta qoqilgan. Bemalol 100 kilogacha yuk ko'taradi. Tunikalari 208 qalindan bo'lgan. Malishniy. Rangli tunikadan qoqib beryapmiz. Qopqoqlarini ko'rishlar mumkin. Bularni ichi shu ko'rinishda bo'ladi. Arqadan ramka olinadi, ob solinadi, yondan bas. Qulay tarafi shu. Mana ko'rishlar mumkin. Kimga shunaqa yangi yashiklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Telefon raqamimiz 056 04 21. Har doim aloqada bo'lamiz. Bularning narxi 320 ming so'mdan joyida. Sezonda xudo xohlasa yaxshi narxlarda qilib beramiz. Qopqog'i 9 santimetr, bo'yiga qopqog'i 9 santimetr. Ramka tushirgan joyi 3,5 santimetr. Ramkadan tepasi 11-12 santimetr joy qoladi karmoshkaga, yana tepaga karmoshka qo'ymoqchi bo'lganlarga. Bularga 14 tadan ramka, bittadan karmoshka tushadi, 15 tadan ramka tushadi. Ichi 56 santimetr. Yashikning ichi 56 santimetr. Go'nyasidan go'nyasi 62 santimetr. Qopqog'imizning uzunligi 68, 69.